Yaxshimisizlar, ishlar yaxshimi, yuragingizlar, joninglar tinchmi? Yurishlar ham charchamasdan omonmisizlar, sog'misizlar, bormisizlar? Men yaxshiman, yuribman, tinchman, ishlar yaxshi. Hamma o'zi qimirlayapmiz endi sekin. Ishga ketyapmiz. Charchashlar yo'q. Yomg'irlar yog'yapti mana kecha. Kechasi man quyib chiqdi yana. Hamma yo'q yaxshi. O'zinglar tinchmisizlar? Yurishlar ham charchamasdan. Vaqtida sog' bo'lsanglar, omon bo'lsanglar bo'ldi. Yaxshi kunda ko'rishib gaplashishlik nasib qilsin. Bo'pti, omon bo'linglar. Kalugada hamma yo'q zo'r. Ko'rishguncha, yaxshi kunda gaplashguncha tinch olinglar. Bo'pti, xayr. Okey. Hamma yo'q yaxshi. Xo'p, xayr, sog' bo'linglar.